Amir qolib. Solinglar zo'rmi? Bari keldim do'sa. Bir yangilik qilaman deb. Birinchisi, layklarni bosinglar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Chiroyli telefonlar. Xo'p, orqa zadorlarni ham ko'rasizlar. Motor korobka. Zo'r. Qada o'yla. Yaxshi. 60 dan o'tsa gaplashamiz. Pastchi, 60 dan pasti. Nechiga bermadingiz? 57 millionni ko'rgan. Yo, rahmat aka. Kechadan ko'rdim, rahmat. Har kun chiqyapti, xudo xolasi. Nima mashina ko'ryapmiz, mo'ljal? Mo'ljal Nexa 2 qolmoqda. Top savdo internet magazinidamiz. Semir qurish uchun Genshin mahsuloti, Samyun One va Genshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vez olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillan ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Uzomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Endilikda Tashkent Motors Qashqadaryo filialida xalqimiz talablariga binoan barcha turdagi yengil avtomobillardan tortib, eng so'nggi zamonaviy maxsus texnikalargacha sotuvda mavjud. Xo'p, bu yerda siz oilangiz va biznesingizni rivojlantirish uchun barcha turdagi texnikalarni topishingiz mumkin. Manzilimiz Qarshi shahar, Abezuli, Nazira Petroldan Jayxunga qarab yurishda o'ng qo'lda avtosalonimiz keladi. Yanada batafsil ma'lumot uchun ekranda nomerlar 71 294 94. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilar. Qarshi mashina bozorida bu taraf darvozan tagida turibmiz. Nexia qatorida. Nexia Qarshi mashina bozorida hozirda juda ham ko'paygan. Ko'plar aytadi, Nexia savdosi yurmayapti, lekin savdo zo'r. Shuncha odam mana. Hozirda gavjum Qarshi mashina bozori juda ham 29-sentyabr yakshanba kuni bilan realni Nexia narxlarini ko'rib o'tamiz. Qarshi mashina bozori mana shu darvozaning tagidan. Yakshanba kuni 29-sentyabr. Qo'llab turasizlar, layklarni bosib, fikrlarni yozinglar. Qarshi mashina arzonmi yoki Chiroqchida? Qaysi biri arzonroq yoki yaxshi mashinalarni olsa bo'ladi? Fikrlarni yozib qo'yaramiz. Uydan sotiladigan mashinangiz bor yoki siz bir mashina olmoqchisiz? Telegram kanalimiz bor. Ekranda QR kod chiqib turibdi. Ana shuni skaner qilish orqali Telegramimizga o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Kamerasini tutasiz telefonni, bo'ldi, osongina juda ham. Yo'q, o'ta olmadim deganlarga videoni opisaniyasi kommentariyasida Telegram kanalimiz deb link qo'yib qo'yamiz. Ko'k turibdi. Ana shu ustiga bitta bosasiz, Telegramimizga o'tib qoladi. O'tib qo'yinglar, Telegramda ham arzon mashina chiqib qoladi. Hammasidan. Xo'x, Nexia, xo'x, Cobalt, Gentra. Nechinchi yil akala bu? 2008 yil. Nexia 1, ko'ringlar, birinchisi, layklarni bosinglar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. 2008, Sons, gidravlika konditsioner. Ishlaydimi konditsioner? Ishlaydi konditsionerlari. Metan gaz, nechtalik balon? Balon 70-talik. 70-talik metan. Nima deysiz, kraska, suyak? Bitta kirilo. Shu tarafmi? Kraska bor bitta kirlovda. Xo'p, akkuratni salon turibdi. Chexol, qimmat polik. 237 ming probegi. Magnitofonlari. Chiroyli chexollar. Qayerdagi akala mashina? Shahr sabzi mashinasi. Ko'ringlar, Nexia 1. Suyagini ko'raversin, tekshirib bemalol. Oxirgi Nexia 2008, ko'ringlar taglari. Shumkasi polni bo'lgan ekan. Xo'p, orqa zadorlarni ham ko'rasizlar. Motor korobka. Zo'r. Qada o'yla. Yaxshi. Kamchilik yo'q. Yo'q, kamchilik yo'q. Nechta bo'ldingiz? Kelishtirib ayting. 65. Kami bor? 60 dan o'tsa gaplashamiz. Pastchi, 60 dan pasti. Nechiga bermadingiz? 57 millionni ko'rgan, 60 dan pastiga telefon qilmanglar, bitmaydi deyilmoqda. Nasiyaga? Yo'q, naqd. Ketmaydi, shtir naqdga. Naqd. Lekin bitta joyda. Joyga muammosi. Nomeringiz? 99 205 77 74. Telefon qilsa, shaxs zabzi mashinasi. 60 tepasiga baraka bo'ladi, xudo xolasa deyilmoqda. Nomerlari olib qo'yildi. Nexia 2. 2009. Probegi 2009, Nexia 2, 300 ming probeg. 2009 yil 300 ming probeg.
1.6 motor, gidravlika kondisioner, metan gazi bilan. Rahmat, super sog'lom mashina. Kraska qanday ekan bunda? Kraskasi? Bitta kalinka. Kalinkada. Qolgan joyi yo'q, hamma joyi yo'q. Ikki holati, rahmat. Bitta kalinkada kraskasi bor. Shumka bormi, yo'qmi? Yo'q, shumkasi. Shumkasi yo'q. Metan gaz. Taglar. Kaltagi yo'q, muammosi yo'q, sepilgan joyi. Bitta kalinkada kraska tekkan joyi bor deyilmoqda. Bemalol tekshirib, ko'rib olaverasizlar. Yurtdoshlar, salom yo'llab qo'ying. Amr qolib. Sog'lig'ingiz zo'rmi? Bari keldim, do'sa. Bir yangilik qilaman deb. Rossiyadagilarga olyapman, 28 millionga manani oldim. Baraka bo'ldi, 28 million. 28. Xudo xolasa. Qayerga ketdi mashina? Qason Boyterak. Qasonga ketdi. Xizmat qilsin yaxshi kunlarga. Sog' bo'ling, salom. Qayerdan kelgansiz o'zingiz? Adres. Adresim Boyterak qishlog'i, Qason tumani. Yo, o'zim musofada. Rossiyadan yaqinda keldim, 2 oy oldim. Moskva, Peter? Peterdan. Peterburg, Sankt-Peterburgdan. Charchamang. Sog' bo'linglar. Xo'p. Buni so'raymiz. Rahmat. Nech pul deymiz boshla buni, narxini? 72 million deyapmiz. 72 million so'm kami bor. Shunday. Kraska bitta kalinga deyilmi? Kalinga qolgan joyga yo'q. Boshqa joy chiqmaydi, xudo xolasa. Motor korobka hadovi zo'r. Hadovi kansanacha ishlaydi. Nech pul bermadingiz? 64 million. Berilmadi. Yo'q. Qo'ysa ketadi. 60 dan baland bo'lsa, 65 dan baland bo'lsa gaplashamiz. 65 dan baland bo'lsa ketadi. Nomeringiz? 99. 99 dek. 205. 205. 77. 74. 77, 74. Ha, faqat naqd. Naqd aka. Charchamang, bozoringiz bersin. Bexijolat telefon qilasizlar, savdolashtiradigan joyi bor. 65 dan yuqorisiga deyilmoqda. Ko'ringlar, gaplashinglar, yana hech kim ham endi aytganiga sotmaydi. Realni ko'rasizlar. 14. Nechta so'rayapmiz, akajon, ko'rsak bo'ladimi? 75 deyapmiz. 2014 yurgani? Yurgani 2014-yil, Nexia 2. 2014-yil Nexia 2, 200 000 km probeg. 2014. Gibrid, gidravlika konteyner turibdi, metani bor. Kraskasi qanday ekandi? Kraska kapot shuda bor. Kapotda bor kraska. Qayerda ekan mashina? Qarshi o'zimiki. 2014, 200 000 metan gazda bor, tayyor. Us oldi orqa suyak. Muammosi yo'q, ha? Butun, suyaklari butun. Qalar, marhamat. Tekshirib ko'raverasizlar. Bemalol. Xijolat. Motor korobka hadovoy zo'r, xudo xolasa. Nech pul deysiz? Buni 68 bo'lsa beramiz. 68 million kami bor. Bitmagani bo'ldimi qanchagadir? 64 ni ko'rgan, bermasa dehqon o'zining mashinasi-da? O'zining o'zi mashinasi. Nomeringiz? 95-lik. 95-lik? 200. Uzun yurgan, lekin qaytmagan. 58. 258. 88 80. Oxiri? 80. Nechchi? To'rttali ayting-da oxirini. Nechchi? 88 80. 88 80. Charchamang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashbizsiz, rahmat. Zo'r, rahmat aka. Kechagidan ko'rdim, rahmat sizga. Har kun chiqyapti, xudo xolasa. Nima mashina ko'ryapmiz, mo'ljal? Mo'ljal Nexia 2 qolmoqchi. Mana musofirdan ko'rishatdi. Nechi pulga Nexia 2 olsa bo'ladi? Yaxshi minadigan. Siz fikringiz? Yaxshisini 65 70 ga yaxshisi. 5.5 ming, 6 ming. Salomat. Narxlar Chiroqchi arzonmi, qarshi? Qayerdan boraylik mashina haqida ko'rgan? Birinchi bozorga chiqish. Birinchi marta hali. Gap yo'q. Rahmat aka, charchamang. Ko'raverasiz, mana o'zimiz obunachilarimiz bozorda mashina qarab yurishibdi. Nexia 1. 2006-yil Sons gidravlika bez konditsioner, metan. Nech pul so'rayapmiz, ko'rsak bo'ladimi? Kraskasi? Bu yerda. Xo'p, Nexia 1 2006-yil Sons metan 180 ming yuribdi. Korobka hadovi yaxshi, motor yo'q yemaydi. Vikup gaplashamiz. Qanaqa bo'ladi vikupga masalan? 1 yilgacha. Boshdan 2 ming bersak? Oyma-oy yoki yil oxirida, qiziq yo'qmi? Oyma-oyga.
Ko'ringlar, salon holatlarini. Qayerdagi mashina? Qarshiniki. Qarshini mashinasi. Narxiga necha pul so'rashyapti, bermay turganingiz? Narxiga 62 ga, 63 ga. Bermadingizmi 62 63 ga? Yaxshi so'rashibdi lekin. Haydab ko'rursiz-da, motor korobka aytilganda hammasi chotki. Tirichilik o'zingizni mashinangizmi? O'zimniki. O'z haydaysiz. Nomer berib qo'ying. Nomer yozilgan. Farqi yo'q, qo'yib ketaveramiz-da shuni. Xo'p, 90lik 894 17 66. Mana ikkita nomer telefon qilib urasizlar. Variant bo'lsa variant, naqd bo'lsa naqd gaplashilaveradi. Qizig'i yo'q, bemalol, bexijolat. Mashina juda slishkum ko'p akalar bozorda, juddalar ko'p. Arzonroqlari duch kelib qolsa ko'rsatib ketaveramiz. 2009 nechpil so'rayapmiz aka? 2009 1.6 Lux konteyner gidravlika super salon, metan. Nima qilay? Konteynerlar bor-ku? Bor, bor. Ha, prostoy ekanda faqat. Shunaqa deb chiqqan ekanda. Qayerdagi aka mashin? Uzorniki. Uzor. O'zingizni mashinangiz? Motorlar zo'rmi? Kamchiligi yo'q. Bagajni ham ochingda. Marhamat. Nima deysiz? Kraska, kaltak urilgan. Bitnalari. Qachondan beri haydaysiz? 2 yildan beri. Motor korobka dal momentda. Zakor. Hado o'yla. Yo'q. Hado o'yla demish yo'q. Mana saloni. Kelzani hammasidan ishli. Konteynergacha ishlaydi. Nech pul deysiz? 55. Kami bor 55 million so'm. Nech pul qilishdi? Tanish bilishlar so'raganlar bo'lgandir. 49-48 qilishdi. 49-48 bermay bozor chiqqapsiz. Berasizmi 49 ga yana telefon qilasiz. 50 mi? 54 53 laga beraman. 53 laga ya telefon qilishadi. Variant. Variant yo'q. Nomer. 93 lik. 591. 091. 0430. 0430 charchamay bozoringiz bersin. Bu 014 da dokument muammo bo'lmaydimi? Yo'q. Generalni berasizmi? Yo'q. Muammo yo'q-a. Demak, propiskasi bor ekanmizmi? Muammosi yo'q. Telefon qilaverasizlar. Bexijolat. Mashina ko'p deskacha. Nechpa so'rayapmiz akajon? Yili? 98 yil. Ko'rsak bo'ladimi? Xo'p. 98-yil Nexia 1 45 million so'm. Kami bor ekan. Ko'raveramiz deskachalar. Sons, prostoy, propan gaz bor. Motor, korobka, hadovoy. Motorlarda kamchilik yo'q-a? Qayerdagi ekan mashina? Qarshi Beshkin nima mashinasi? Mana taglar. 45 million so'm. Nechiga bermay turibsiz bu? So'rashdimi? Uydanmi, bozormi? 45, 40 dan pastiga nima deysiz? Naqd. Gaplashaveramiz-a? 40 ta o'ziga. Nasiyaga ketmaydi. Nomeringizni berib qo'ying. 91 lik. 675 31 30. Charchamang. Telefon qilinglar, ko'ringlar, savdolashtiradi. Aytganiga sotmaydi hech kim ham. Bittagina qisqagina tushirib qo'ydik Nexia 1-2 ladan. Like'ni bosinglar, fikrlarni kommentariyga yozinglar. Qo'llab turinglar, biz uzunroq buni chiroyliroq videolar syomka qilishga harakat qilamiz. Endi chiroqchida ko'rishamiz deymiz. Chiroqchidan tushiramiz davomini. Rahmat.